Damladingizmi? Tushing pastga. Bo'lgin kelar bolalaringga. Ukang katta o'g'lini uylantirib, kichkina qizni uzatdi. To'ylar ham chiroyli o'tdi. Loqal shunga qaramading. Shuncha xotin olib berdim, qaramading. Bittasiga er bo'lishga yaramading. Ha, bo'ling. Ayasi qani? Qani ayasi tushar ekan. Inani Inani asabi chaqaq. Inani qorni och. Sizda bas. Bu yerda ajrashib ketyapti-ku, ya. Nima qilishimiz kerak? O'g'limizni qachon uylantirasiz? Qachon uylantirasiz? Yangi yil kuni uylanadi. Yangi yil kuni. Odam ham qishda uylantiradi o'g'lini. Qachon uylantiradi? Yozda uylantirsangiz bo'lmaydimi? Yozda uylantirsangiz. Yozda chiroyli qizga Hamma chiroyli qizlar qishloqda-ku. Tushundingizmi, boyagi? Ishingizni qiling. Shuni ko'raman. Katta odam Men qilay, menda kichkina fikr bor. Boyagina qiz bor-ku, shular. Ha, zahmat. Shuni uni o'g'li gunohli o'zi hammasi ochadi o'zi. Voy, bir biriga juda ham mos keladi. Nima bo'ladi, bilasizmi? Voy, menda ham yaxshi bor-da. Постоянно ko'rib bo'ladi. Mana shu gapirayotganimni tupurmasdan gapirasan, Qornini qara katta bo'lgan. Men ham gapiraman, o'tirasan. Постоянно sharmanda qiladi. Qani bular, nima qiladi? Keyin ko'rib o'tir. Mohigul, bu o'yinchoqlardi. Bizni qishlog'imiz yangi boy chiqgan. Mana shu qishloqlarimizni hammalariga Qaranglar, Obbodaga. boy ko'raman deb va'dalarni berdi. Keyin oxir oqibat o'zini va'dasini ustidan ham chiqolmadi, chet elga ham chiqib Videoga ketolmadi. tushinglar, videoga. Mana shu inson haqida qo'shiqlari bilan G'anisher Bifay. Ha, Das baba. Ana tushganlar bundan so'ng. Ana qo'liga tushiblar. Ye. Voy, enaga yaqinlashmang. Asabi chaqaq. Ye. Jon bolam, enaga tegmang.